Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Alloh suygan banda. Alloh sizga ravo ko'ribdi, shu video sizni ro'barangizdan chiqib turibdi. Qo'lingizdan kelgancha ehsoningizni qilasiz. Yo'q, pulim yo'q-ku, yo'q. Pulingiz yo'q bo'lsa ham ehson qila olasiz. Qanday qilib deysizmi? Birinchi o'rinda 24 yoshdagi Otabekka duo qilasiz. Kommentariyaga sohat peshlarini chorlaysiz va istoriyaga tortasiz. Biz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Halqobod qishlog'idamiz. Otabekka Xudo tomonidan bir sinov keldi. Yaqinda uylanmoqchi bo'lib, onalar orzu havas bilan turgandi. Lekin bir sinovda, shu sinovda yegishimiz kerak. Chunki bu hali yosh, uyning boquvchisi edi. Bilasizlar, har hafta 24 soatlik ehson olib chiqamiz. Bugun 9-oktyabr, haftaning payshanba kuni. Ertaga 10-oktyabr, juma kunigacha 24 soatlik ehsonimiz yonib. Kartalarga hissangiz qo'shasiz. Mabodo hammasiga pul tushira olmayapsizmi? Kartalarimiz limitga tushgan. Kechasi 12dan keyin limitimiz ochiladi. 24 soatli ehsonda o'z ehsoningizni qilib ulgurib qoling. Lekin siz videoga ehson ham qila olmayapsiz, videoni tarqata olishga ham yaramayapsizmi? Demak, iymoningiz sustlashgan. Shu holatda ham iymoningiz qandayligini bilib olsangiz bo'ladi. Hech kimni farzandi kasal bo'lmasin. Amin, amin. Haqlariga bir umr duo qilaman. Onani oldida farzandni bunday kasal bo'lib yotishligi juda og'ir. Onani faqat tuzilishi qolgan xolos. Ichida endi bu yoqni ayta olmayman.